Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka, opa singillarimiz. Bugungi videomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l mol bozoridagi yem xashaklarni, o'tlarni, palanchlarni, somonlarni narx navollari bo'ladi. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Kanaldan yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videoda hozir kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, uzr. Bugungi sanani aytib o'tamiz: 2026 yil 22 mart bo'ladi, do'stlar. Videoligimizni boshladik. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimi, sog'liqlaringiz yaxshimi? Hamma o'tlar tuzum bo'ldi ekan, og'a, baholarni aytib bersangiz. Bular 4,5. Bular 4,5 ming so'mmi? İçinde, hava. Dastlabki ichida nelardan olib borib berasiz? 4 yilning ichini olib borib beramiz. 4 kun ichida axir. Agar 4 kundan chiqadigan bo'lsa, tusha oladi dastlabkisi. Qo'shadi. Ha, pulni ozroq o'zgarish bo'ladi axir. O'zgarish bo'ladi. 4,5 ming so'm dedingizmi kultasini? 4,5 ming so'm. Gömgök qovush. Go'mgak ko'rib turganlaringizni. Telefon nomeri aytib o'tamizmi, og'a? 99'luk 99 046 38 10. 046 38 10. Telefonchilar chiroyli gashti olib borib berasiz axir. Borib beraman. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. O'donlarchi so'm bo'lgan ekan bular? Necha? 650. 650 ming so'm. Novdarak bu? Erik bu. Erikmi? Bu hammasi shunday bir tekis chopilgan-ku, to'g'rimi? Ichida kattasi chopilmog'ini chiqmaydi axir. Доставка nelar eding bu? Hamma yeraman. Hamma доставка bor axir, olib borib beraverasizlar. Telefon nomeri aytib o'tamizmi? 91 870 39 49. 91 870 39 49. 39 49. Do'stlar, telefoningizda chiroyli olib borib beradi og'amiz. Savdosini bersin. Assalomu alaykum, og'a. Palanch necha so'm bo'ldi aka? Palanch 4000 so'm oxiring. Ko'rib turasiz, iri iri kultalar, palanchlar. Доставка nelar eding bu, og'a? Доставка yo'q, shundan. Ha, shu bozorni o'zini olib ketaveradilar axir. Ko'proq nima qaytib berasiz pulni tushib kelishi? 3700 beramiz. 3700 berasiz ko'proq qolgan odamga, to'g'rimi? Telefon nomeri aytib beramizmi, og'a? 93 209 22 65. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Palanch necha so'm aka? 4,5 beramiz. 4,5 berasiz. Доставка si bor. Katta. Доставка nelarga olib borib berib bilasiz? Yer bo'lsam boraveramiz. Ha, telefonchilarga kelishib olib borib beraverasiz axir. Kultasini ko'rib tursalar, iri iri kulta, 4,5 ming so'm. Ko'proq qolgan odamga chalatib berasiz, og'a. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Tuzum aytib berasiz ko'proq qolgan odamga. Qaytamiz hozir. Aytib berasiz axir. Telefon nomeri aytib o'tamizmi, og'a? 99 048 53 66. Savdosini bersin. Do'stlar, ovuslarni ko'rsatib o'tamiz. Kultalarni ham ko'rib turibsizlar, iri iri kultalar. 4000 so'm dedingiz, endi buni ko'proq qolgan odamga tuzum aytib berasiz. 4000 so'mdan tushib berasiz axir. Qaytmaymiz, доставка si bor. Ha, 4000 so'mdan, lekin доставка aytib berasiz. Ova. Telefon nomeri aytib o'tamizmi yana bir shuni? Ya 99 048 53 66. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Savollar tuzum bo'ldi ekan, og'a, kiyiplar. Mallarimiz 12 700 tushirdi. Hafta o'rtasida Gulistonning o'zini 11 mingga доставка etib beramiz. Ha, Gulistonning o'zini 11 ming so'mdan доставка aytib berasiz. Lazerni go'mgok bir taramsi oramiz 13 mingga доставка. Ha, uni 13 dan доставка aytib berasiz. Keyin alangamiz bor. Bozor kuni mi, bozor kunlari ham amaliyotami u? Farqi yo'q, telefon ursa bo'ldi. Telefon etsa olib borib berasiz axir. Ochsa bo'ldi, 50 50. Ha, 50 da o'tgandan keyin доставка bor axir, to'g'rimi? Changalakimiz bor. Keyin noschi og'alarimizga paranch yetkazib berish xizmatimiz bor. Uni kelishgan holda Mashinada olib berasiz. Доставка etib beramiz, любой yere. 3,5 ming so'm, mana. Telefon nomeri aytib o'tamizmi, og'a? Noschi og'alarimiz palanchni yoqib kulidan foydalanadi-ku. Ha. Keyin somonni meydalab, yani suvoqlik somon taxlab o'tirganlarga 8,5 ming so'mdan доставка etib beramiz. Ha, 8,5 dan. Suvoq sog'larimiz. Suvoqliklarni. Telefon nomeri aytib o'tamizmi, og'a? 220 37 39 nomerlaridan bog'lanadi. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Chizon bolaga? Somonlar? 60 ta. 60 tane. Ko'proq odamga доставка bormi? Ichida o'tsa доставка bor. 40 ta. 30 da o'tsa доставка bor axir. Chizom aytib berasiz. Ko'proq olsa. Kelishasiz axir. Telefon nomeri aytib o'tamizmi? 91 bilan 260 51 30. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Og'a, baholar bilan bozorga tanishtirib bersangiz. Baholar bug'doy somon 20 ming so'm bo'libdi. Bug'doy somon 20 ming so'm bo'lib turibdi axir. Endi buni qarang, ko'proq odamga chizom aytib berasiz buni. Shu hozir оптом narx navosi shunday bo'lib turibdi. Оптом 20 ming so'm bo'lib Ko'proq turibdi. oladigan odam bo'lsa, shu bahoni ichida доставка miz bo'ladi. Ha, shu bahodan доставка aytib berasiz lekin. Nechani olsa доставка aytib berasiz, axir. Nechadan o'tishi kerak? 20-30 atrofida доставка etasiz, axir. Shu narx navoni ichida boraveradi. Ibida ham kam o'ylovlarimiz bor. Ular necha so'm bo'ldi? Hamma o'ylovlargilar 1600 so'm bo'lib turibdi. 1600 so'm, Toza qarang. Saqlangan свежий larga. Bularni chalasi доставка bor. Bularni Ya shu bir lobuq olib borib Bir beraverasizmi? lobo bo'lsa, bo'lmasa 500 kilo bo'lsam bo'laveradi. 500 kilo bo'lsam olib borib berasan. 500 kilo bo'lsam bo'laveradi. Shu 1600 so'mning ichida bor. 1600 ichida доставка si axir. Aa, evde yine şalsı kitlerimiz var. Bular chazon. 12 ming so'mdan. Sholi somon 12 ming so'mdan. 10 ming so'mlik ham bor. 10 ming so'mlik ham bor 10 axir. ming so'mlik ham 12 ming so'mlik bor. Bu 12 ming so'mlik. Bular 12 ming so'm gömgek toza ver. Belgilaning. Bular yoracak iplar 55 dan. Bular 55 tarang. Buni challag'on доставка bor. Bu ham shu 30 ni 20 ni olsam bu ham доставка 30 20 ichida доставка bor, olib borib beraverasizlar. Bir de yine kakao samanlarımız var. Endi bu Hozir. tamom bo'lib qola bo'lsa ham ehtimoli borda, ko'rincha hipda oxirlab botirda, u tamom garantiya yo'q. Ha. Xaltali somonni 100 berib turibmiz. Xalta somon bular 100 berib turibsiz axir. Havo katta. Katta xaltani. Bug'doyniki, sholniki. Bug'doyniki, bu kichkina xaltalarning. Arzonlashadi. Bu Yilmaz sovonniki 35 ming so'm. Yilmaz sovonniki 35 ming so'm axir. Buni sholi varianti bor endi 80 ming so'm berib. Sholi varianti 80 ming so'm axir. Telefon nomeri aytib o'tamizmi og'a? 93 93 778 0058. Telefon etsangizlar, Chiroq narxida, yani aytib o'tganimizdek, доставка etib beradilar og'amiz.